Futbolchilarni bolalik rasmidan topa olasizmi? Bu 41 yoshli Krishtianu Ronaldu edi. Bu futbolchi Lionel Messi edi. Bu Real Madrid a'zosi Kilian Mbappe edi. Oxirgi futbolchini kommentariyada yozib qoldiring. Futbolchilarni bolalik rasmidan topa olasizmi? Bu 41 yoshli Krishtianu Ronaldu edi. Bu futbolchi Lionel Messi edi. Bu Real Madrid a'zosi Kilian Mbappe edi. Oxirgi futbolchini kommentariyada yozib qoldiring.